Hopare. Siz? Nima desam bo'ladi? Maza qilish xohlaysizmi? Yashayotgan umringizda maza qilib yashash xohlaysizmi? Ha? Bilasizmi, tasavvur qiling. Jamiyatimizda, O'zbekistonda 100%lik ish bilan ta'minlangan aholi bo'layotgan bo'lsa, shu 100%lik ish bilan ta'minlangan aholini 70%i o'zi istamagan, o'zi xohlamayotgan ishda ishlar ekan. Nima uchun? Majburiyat yuzasidan. Majburligi uchun. Shu ishni qilar ekan. Oyligi yaxshi bo'lishi mumkin ehtimol. Ehtimol tirik qolish uchun shu ishni qilayotgan bo'lishi mumkin. Bu xatomi yoki to'g'rimi? Bu to'g'ri ham, xato ham. To'g'riligi nimada? To'g'riligi uni kun o'tib turibdi. Xatoligi nimada? O'zini yo'qotadi. O'zligini yo'qotadi. Inson ma'lum bir faoliyatda natijaga erishish formulasini sizga tushuntirib beraman hozir. Siz ham chiroyli, hayotingizda chiroyli narsalarni his qilasiz, ham maza qilib yashaysiz, ham natijaga erishasiz. Buning uchun nima qilishingiz kerak? Buning uchun quyidagi formulani aytib o'taman sizga. Birinchisi, inson o'zini tahlil qilish kerak va o'ziga savol berish kerak. Qanaqa savol? O'zini tahlil qilishda ikkita savol berasiz. Men nimaga qiziqaman? Va buni ro'yxatini tuzasiz. Tushundingizmi? Ro'yxatini tuzasiz. Qiziqishlaringiz ro'yxatini tuzasiz. Ikkinchisi nima? Men ana shu ishlar ichida qaysi birini bajara olaman? Ikkinchi bo'g'inga bu. Va qaysi birini mohirlik bilan bajara olaman? Ko'rdingizmi? Bular aniq bo'lganidan so'ng keyingi savolni berasiz. Dunyoni tahlil qilasiz. Demak, 10 ta qiziqishingiz bor, tasavvur qiling. Misol uchun 10 ta qiziqishdan nimalar bor? Shifokorlik, tikuvchilik, pazandachilik, yana nima bo'lishi mumkin? Haydovchilik bo'lishi mumkin. Mening qizlar ham borki, haydovchilik qiladi. Yana nimadir yasash bo'lishi mumkin. Ya'ni dizayner bo'lishi mumkin, rassom bo'lishi mumkin, musiqa asboblarini cho'layotgan bo'lishi mumkin. Siz dunyoni tahlil qilayotgan vaqtingizda ana shu kasblar, qiziqishingiz, qobiliyatingiz ichida eng zo'ri, eng yoqqani sizga qaysi? Eng yoqqani sizga shifokor kasbi bo'lishi mumkin. Shifokor bo'lish sizga yoqadi, ammo buni tanlay olmaysiz. Nima uchun? Ehtimol oyligingiz kamdir. Oyligi kamligi uchun bo'lishi mumkin. Ko'rdingizmi? Yoki siz bo'lishi mumkin, uni ichidan tikuvchilikni tanlay olmasligingiz mumkin. Nima uchun? Oylik sabab bo'lishi mumkin. Yoki siz musiqani tanlay olmaysiz. Nima deysiz? Musiqa, men oddiy maktabda borib, musiqa fanidan dars beraman deysiz mumkin. To'g'rimi? Bizga, sizga xalaqit berayotgan narsa bu sizning fikrlaringiz. Aynan ana shu fikrlar bilan inson o'zini ma'lum bir chegara, ma'lum bir qafasga solib qo'yadi. Ya'ni o'z imkoniyatlaringizni cheklab qo'yasiz. Demak, nima qilishimiz kerak? Tahlil qilishda siz 10 ta qiziqishingizni topdingizmi? Shifokor bo'lishni xohlayapsizmi? Va dunyoda bu kasbga nisbatan o'rganasiz. Talab bormi? Lekin maoshi kammi? Va 3-chi formulasi nima? Rivojlanasiz. Rivojlanasiz va rivojlantirasiz. Sizni kamida zo'r mutaxassis bo'lishingiz uchun, kuchli mutaxassis bo'lishingiz uchun boshqa mutaxassislardan sizni ajratib turadigan 10 ta sifatingiz bo'lishi kerak. Ko'rdingizmi? 10 ta. Shunda siz eng qimmatli va kerakli inson bo'lasiz. Qaysi kasb vakilida misol keltiray? Ayting. Qaysi birda? Yo, psixologda bo'lmaydi. Hozir maqtanayapti, maqtanishga o'tib qoladi bu. Shuning uchun boshqa kasbni ayting. Menejer. Hammada ko'p uchrayotgan kasbni ayting-da. Hammada ko'p. Shifokor. To'g'rimi? Mayli, shifokor. Misol. Shifokor. Shifokorlar qanaqa, tasavvur qiling. Mana. Shifokor sifatlarini aytib bering. Mehribon. Yana. Tushunadi, insonlarni tushunadi. Shuning uchun
Yana. Üçüncüsü, şirin söz. Yana. Dördüncüsü. Qani o'z u har kuni o'zini ishni qiladi-yu. Mas'uliyatni his qiladigan bo'lishi mumkin. Mas'uliyatli. Endi qarang, to'rtta sifati bor. Shifokor, to'g'rimi? Bo'lishi mumkin, tasavvur qiling, mana bu to'rtta sifati bor, mana shu insonda ham. Va 5-chi sifati nima? Har kuni bu 5 yillik rejani tuzib qo'yasiz. Siz 5 yillik rejani tuzib qo'yasiz. Har kuni kamida 2 soat yangi narsa o'rganaman. Ko'ryapsizmi? Yangi narsa o'rganish. 2 soat. 6-chisi nima? Har kuni siz ijtimoiy tarmoqlarda o'sha o'zingizning sohangizga oid foydali ma'lumotni berib borasiz. Kimdir sizni kuzatadimi, kuzatmaydimi, bu ahamiyatsiz. Siz shunchaki buni berib borasiz. 2 soat. Ko'ryapsizmi? 7-chisi nima bo'lishi mumkin? Qanaqa shaxsiy sifati bor? Shunchaki insonlarga har kuni bitta insonga xolis yordam berasiz. 8-chisi nima bo'lishi mumkin? Ishga bunga nisbatan, mana bu shifokorga nisbatan har kuni yarim soat oldin borasiz, kelasiz va yarim soat kechroq qaytasiz. Oddiy misol sizga. Ko'ryapsizmi? Endi qarang. Siz bunga nisbatan masalan aytadi-yu, iltimos bir choy damlab bering. Hozir men anaqani chaqiraman. Choy damlayotgan inson chaqiraman. Yo'q. Siz ishni tanlamasdan bajarasiz. Ish tanlamaysiz. Ya'ni fidoilik deydi-yu. Fidoiligingizni ko'rsatib qo'yasiz. Bu bo'lishi mumkin. Yana qanaqa sifat bo'lishi mumkin? Sizni o'zingizni tutishingiz, gapirishingiz, kiyinish madaniyatingiz, imijingiz boshqalardan farq qilish kerak. Ko'rdingizmi? Farq qilmasa yaratasiz. 12-chisi. Siz notiqsiz. Juda chiroyli gapirasiz. Va juda chiroyli gapirish uchun siz ko'plab kurslarda qatnashgansiz. 13-chisi. Siz o'zingizni tajribangizni yanada kuchli qilish uchun, yanada orttirish uchun boshqa viloyatlardan boshqa mamlakatlardan bo'lishi mumkin. Borishga imkoningiz bo'lmasa, telefon orqali ustoz shogird ananasiga rioya qilasiz. Ko'rdingizmi? Va 14-chisi, misol uchun, keyingisi 10-chi farq bu sizni ishlayotgan joyingizdan ko'ra siz borib boshqa shifoxonalarda tahlil qilasiz. Keyingi farq shuki, siz shifokor sifatida o'zingizni xususiy shifoxonangizni ochishingiz uchun maqsadlar va orzularingizni aniq qilib yozib qo'yasiz. To'g'ri, mana gaplarim hozir kimgadir xom xayoldek tuyuladi. Kimgadir yoqib tushayotgan bo'lishi mumkin. Kimga xom xayoldek tuyuladi, bilasizmi? Realist insonlarga. Realist inson hozirgi holatidan kelib chiqib turib xulosa chiqaradi. Hozir men 1 million oylik olaman. Lekin qanday qilib bir yildan keyin mashina meni shu mumkin dedi. Bu realist. Idealist inson nima qiladi? To'g'ri, men hozir 1 million oylik olyapman, lekin men eng zo'r professional shifokor bo'lib turib, men bir yildan keyin Malibu minaman. Men albatta bunga ishonaman dedi. Va birinchi inson umidini uzdi, ikkinchi inson jamg'arib borishni boshladi. Mana sizga farq. Men o'ylaymanki, sizga farqlarni keltirib chiqardim. Shuning uchun siz kuchli mutaxassis bo'lishingiz uchun sizni boshqalardan ajratib turadigan farqingiz bo'lishi kerak. Bu keyingisi mas'uliyat hissi bo'lishi mumkin. Shuning uchun inson har doim o'ziga savol berishi kerak. Qanaqa yashayapman? Qanaqa yashashni xohlayman va o'zim xohlagandek hayot kechirishim uchun menga nimalar kerak? Va albatta bu atrofingizda qadriyatlaringizni inobatga olgan holatda buni qurishingiz kerak. Adashmasam, Rumiy hazratlarining ajoyib bir gaplari bordi. Yaxshi ko'rgan ishingni qil yoki qilayotgan ishingni yaxshi ko'r dedi. Ko'rasizmi? Imkoningiz yo'qmi shu ishni bajaryapsizmi? Shunchaki shu ishni yaxshi ko'ring.
Yoki yaxshi ko'rgan ishingizni bajaring. Mana sizga oddiy misol. Yaxshi.